Poytaxtimizning barcha jabhalarida yo'l infratuzilmasini yaxshilash hamda aholining xavfsiz harakatlanishini ta'minlash maqsadida ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Bularning yorqin misoli sifatida Chilonzor tumanida joylashgan 131-sonli maktab qarshisidagi piyodalar o'tish yo'lagiga svetofor qurilmasi o'rnatilib, ishga tushirildi hamda yo'l yotiq chiziqlari chizildi. Bulardan maqsad ushbu maktabda o'qiydigan o'quvchilar, ularning ota-onalari, ushbu hududda yashovchi aholining xavfsiz harakatlanishini ta'minlash ko'zda tutilgan. Maktabimizda mana shu Serqatnov ko'chasida kuni kechagina mana shu yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ota-onalarning xohish istaklarini, talablarini inobatga olgan holda o'quvchilarimizni mana shu Serqatnov ko'chadan o'tishlarini xavfsizligini ta'minlash maqsadida svetofor o'rnatib berildi. Avvalgi paytda mana shu Serqatnov ko'chada piyodalar yo'lakchasi bo'lardi va undan o'quvchilarimiz o'tib qaytishida mashinalarimiz bunga ahamiyat qaratishmasdi. O'quvchilarimiz o'tishga qiynalardi. Hozirgi kunda mana shu svetofor qo'yilganligi sababli o'quvchilarimiz xavfsizligi to'liq ta'minlandi. Mana shu ota-onalarimizdan kelib tushgan takliflarni inobatga olgan holda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga biz murojaat qildik va ular tez kunda mana svetofor o'rnatib berishdi. Bu bizni o'quvchilarimiz uchun mana maktabimizda 1300 ga yaqin o'quvchi bo'lsa, mana shularning barchasini xavfsizligi to'liq ta'minlandi. Bundan biz o'quvchilarimiz va ota-onalarimiz juda ham minnatdor. Buning uchun biz yuqori tashkilotlarimiz mana shu yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.